Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi amaliy mashg'ulotimizning mavzusi havoni changdan tozalashning maqsadlari, usullari, vositalari va texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari. Ishdan maqsad havoni changdan tozalashning maqsadlarini, vosita va texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarini o'rganib olishimiz zarur. Chang ko'ktirish kameralari bilan tanishib chiqasiz, siklonlar, skrubberlar bilan tanishasiz. Havoni changdan tozalashning maqsadlari ma'lumki ishlab chiqarish korxonalarida materiallarni yanchish, aralashtirish, uzatish va quritish jarayonida zarrachalarning o'lchami 3-70 mikrometr atrofida bo'lgan changlar paydo bo'ladi. Yoqilg'ilarni yoqish paytida tutunlar, bug'larni konsentratsiyalashda esa tutunlar, tumanlar paydo bo'ladi. Tutun va tumanlar tarkibidagi qattiq va suyuq zarrachalarning o'lchami 0.3-dan 5 mikrometr atrofida bo'lishi mumkin. Sanoat korxonalarida paydo bo'ladigan gazlarni aralashmalardan tozalash uchun quyidagi usullar qo'llaniladi. O'g'irlik kuchi ta'sirida, markazdan qochma kuchlar ta'sirida, elektr kuchlar ta'sirida changli havolarni filtrlash va demak changli havoni yoki gazlarni yuvish yo'li bilan tozalanadi. Havo yoki gazlarni 3 ta asosiy maqsadda tozalaymiz. Atrof muhitni, havosini ifloslanishini kamaytirish, ya'ni havo tarkibidagi changning miqdorini uning ruxsat etilgan chegaraviy konsentratsiyasidan oshib ketmasligini ta'minlash uchun 2-chi maqsad havo yoki gazlar tarkibidagi qimmatbaho materiallarni ajratib olish uchun 3-chisi texnologik jarayonlarda salbiy ta'sir etuvchi va asbob uskunalarni, qurilmalarni buzilishini tezlashtiruvchi moddalar havo aralashmasidan tarkibdan ajratib olish uchun asosiy maqsad hisoblanadi. Xo'p, mana quyidagi demak formulalarda, ya'ni yuqorida ta'riflagan asosan proporsiya tuzamiz, proporsiyalarni iltimos yozib oling. Umuman tozalash qurilmasini ishlash samaradorligi bilan tanishib chiqamiz. Demak, ushbu demak solishtirma yuklanish, ya'ni tozalash qurilmasining changli havoni o'tkazish qobiliyati bilan tanishib chiqing. Chang sig'imi, tozalash qurilmasini ishlab chiqarish quvvati quyidagi formulalar bilan aniqlanadi. Aerodinamik qarshiligi aniqlanadi. Tozalash qurilmasining solishtirma energiya sarfini quyidagicha aniqlaymiz. Chang cho'ktirish kameralarining bir necha turlarini ko'rib chiqamiz. Demak, bunda biz chang cho'ktirish kameralari siklonlar, skrubberlar, filtrlar, elektr filtrlar, demak, absorberlar hisoblanadi. Quyidagi slaydda, demak, siz gorizontal chang cho'ktirish kameralarini ko'rib turibsiz. Demak, ikkinchi, demak, rasmda siz ko'p polkali chang cho'ktirish kameralarini to'siqli chang cho'ktirish kamerasi 4-chi rasmda siz sim portali chang cho'ktirish kameralari bilan tanishib olasiz. Demak, siklon quruq chang, demak, ushlagichlar quruq gaz kiradi. Aslida esa bu siklon yunoncha so'zidan olingan bo'lib, aylanma harakat hisoblanadi. 1886 yilda nemis ixtirochisi Mart tomonidan yaratilgan bo'lib, siklon, demak, changli havoni qattiq chang zarrachalaridan, demak, markazdan qochma kuchlar ta'sirida tozaladigan qurilma hisoblanar ekan. Ushbu qurilmaning, demak, ishlash samaradorligi bilan tanishib oling. Siklonlar tuzilishiga qarab 2 xil bo'ladi: silindrli siklonlar hamda konusli siklonlarni siz quyidagi slaydga ko'rib o'tiribsiz. Biz demak yoqilg'ilarni yoqish paytida tutunlar bug'larni konsentratsiyalashda esa tumanlar hosil bo'ladi. Ularning tarkibidagi qattiq va suyuq zarrachalar o'lchami 0.5-dan 5 mikrometrgacha bo'ladi deb aytib o'tgan edik. Demak, bunda biz asosan chang cho'ktirish kameralari va siklonlar yordamida ushlab qolish ancha qiyinchilik tug'diradi. Shuning uchun biz demak skrubberlardan keng qo'llaymiz. Bu demak ishlab chiqarish korxonalaridagi farsunkali skrubberlar hisoblanadi. Demak, hurmatli talabalar, umuman chang va demak changli havoni atmosfera havosidan tozalashda demak 3 ta asosiy maqsadni ko'zlab tozalar ekanmiz. Albatta, bu chang cho'ktirish kameralari hamda mana biz aytgan skrubberlar, siklonlar va hokazo tozalagichlar bizda turli xil sanoat korxonalarida turlicha qo'llaniladi.
İltimos, hurmatli talabalar, ushbu demak amaliy mashg'ulot bo'yicha demak asosiy yozuvchilarni yozib, iltimos topshiriqlarni o'z vaqtida bajaring. E'tiboringiz uchun rahmat.